Hamma-hamma ge assalamu alaikum. Kanalımga hoş gelibsiz. Men ismim Gavhar Shohbegim ve bu kanalda biz chet tillarini o'rganamiz. Bugungi videomiz esa ingliz tili. O'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0-dan video darsliklarining 31-soniga hoş gelibsiz azizler. Ve bugungi video darsligimda men sizlarni ingliz tilida doim qo'llaniladigan 8ta jumla bilan tanishtirmoqchiman. Birinchi jumlamiz. Can I have a word with you? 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 Bu jumlani so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, sen bilan so'zga ega bo'la olamanmi? deb tarjima qilinishi mumkin aytsizlar. Lekin bu jumlani biz gapim bor-da, gaplashib olsak bo'ladimi? Deb tarjima qilamiz. Can I have a word with you? Jumla number 2. Can you speak a little slower? Can you speak a little slower? Ingliz tilini endi o'rganayotgan bo'lsangiz va kimdir juda ham katta tezlikda ingliz tilida gapiradigan bo'lsa va eshitmay, tushunmay qolganingizda Can you speak a little slower? Can you speak a little slower? deb aytishingiz mumkin azizlar. Bunda siz ozgina sekinroq gapira olmaysizmi? deb iltimos qilayotgan bo'lasiz. 3-chi jumla. Come in and make yourself at home. Come in and make yourself at home. Kiring, kiring, kiring. O'zingiz uyda his qiling. Right. Aynan. Xuddi shunday tarjima qilinadi bu jumlamiz. Mehmon kelsa, come in. Kiring, kiring, come in va make yourself at home. O'zingizni uydagidek his qiling. Help yourself. Help yourself. Help yourself. Jumla number 4 azizlar. Ya'ni help yourself bu o'zingizga yordam bering emas, balki bizni sevimli jumlamiz. Mehmon kelganda dasturxon yozib juda ham ko'p ishlatadigan jumlamiz. Ya'ni oling oling, oling oling. Aynan mana shu oling oling ingliz tilida help yourself deb aytiladi. Mana shu jumla bilan kichkinaligimda juda ham kulgili voqea bo'lgandi. Sizlar bilan ushbu voqeani bo'lishga qaror qildim. Qiziqarli bo'lsa like bosamiz. Bilasiz, kichkinaligimda Amerika Qo'shma Shtatlari tashkil qilgan maktabda o'qiganman, azizlar. Va unda har xil tanovlar, bayramlar, pikniklar, lagerlar, shunga o'xshash ko'plab tadbirlar uyushtirilardi. Va bir gal Amerika elchixonasining elchisi biz bilan tadbirga keldi va tadbirda u menga help yourself dedi. Tushunmay qoldim. Qanaqa qilib o'zimga yordam bersam ekan deb o'ylab qoldim. Rosa o'yladim, ancha o'yladim. U yerga yurdim, bu yerga yurdim. Rosa o'yladim, keyin sekin borib o'qituvchimdan ustoz help yourself deyapti deb so'radim. Ustozim esa oling oling qilyapti deb tushuntirib berdilar. Keyin oldiga borib, men ham unga help yourself, help yourself deb qayta-qayta aytdim azizlar. Do you have some change? Keyingi jumlamiz esa Do you have some change? O'zbekistonda ushbu jumlani kamdan-kam ishlatamiz deb o'ylayman, chunki hech duch kelmaganman bunga hech qaysi tilda. Lekin chet elda yurganingizda albatta bu jumlaga duch kelasiz. Ya'ni change, mana shu so'z change bu mayda pul degani, tanga bo'lishi mumkin, ya'ni kichikroq raqamli bir summa odatda tanga nazarda tutiladi. Va kimdir sizga do you have a change deydigan bo'lsa, demak, mayda pulingiz bormi deb so'rayotgan bo'ladi. Tangangiz bormi degandek gap. Don't let me down. Azizlar, kimni yaqin, chin, haqiqiy do'sti bor? Qo'l ko'taramiz. To'g'rirog'i like bosamiz.
Ana shu do'stingizga borib, don't let me down deb ayting. Ya'ni don't let me down degani bu menga pand berma degani. Ya'ni biz do'stlarimizga ishonamiz va ularni bizga pand berishini xohlamaymiz va biror bir holatda men senga ishonaman. Sen menga pand berma demoqchi bo'lsak, don't let me down. Yoki my best friend never lets me down deb aytsak ham bo'ladi. Dinner is on me. Dinner is on me. Mana shu yaqin do'stlaringiz bilan biror bir yerga ovqatlanishga borsangiz, tushlikka dinner is on me. Dinner is on me deb aytishingiz mumkin azizlar va bunda siz mandan man to'layapman degan bo'lasiz. Dinner is on me. I got you. I gotcha. I gotcha. Xo'sh azizlar, do you get them? Tushundingizmi hammasini? Do you get them? Yeah, I got you. I got you. Sizni tushundim. I got you. Sizni tushundim. O'ylaymanki azizlar, bu jumlalar sizga foydali bo'ladi. Kunlik hayotingizda ularni qo'llashni, ishlatishni boshlaysiz. Agar orangizda ushbu jumlalarni oldindan qo'llab kelayotganlar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiramiz. Ustoz, men bu jumlani oldindan bilardim deb. Bilmaganlar esa yozib, yodlab qo'llashni boshlaymiz azizlar. O'ylaymanki video foydali bo'ldi. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun katta rahmat azizlar. Kanalimga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, darhol subscribe tugmasini bosing va ushbu video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang azizlar. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha, Allohga omonat bo'ling.